Buxoro shahar oila va xotin-qizlar bo'limi tomonidan hamkor tashkilotlar bilan birga oilaviy nizolarning oldini olish, ajrim yoqasida turganlarni yarashtirish masalalari bo'yicha targ'ibot ishlari olib borilyapti. O'zaro muloqotlar mazmun mohiyati haqida muxbirimiz Zuhro Ramazon va lavhasi orqali tanishamiz. Oila muqaddas qo'rg'on, uning mustahkam va baxtli bo'lishi xonadon ahlining har bir a'zosiga bog'liq. Bu nimalarda yaqqol namoyon bo'ladi. Eng avvalo, yangi bunyod bo'lgan oilaga, yoshlarga imkoniyat berish, zero yoshlarning bir-birini tushunishi, yangi oilaning qoidalari, azmu intilishini mukammal bilish uchun kamida 5 yoki 10 yil kerak bo'lar ekan. Achinarlisi esa, o'zaro tushunmovchilik, turli janjallarga sabab bo'layotgan arzimagan gap-so'zlar yoshlarni ajrimlar yoqasiga olib kelmoqda. Xonadon mu xonadon yurib, ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalarni jipslashtirish, targ'ibot muloqotlarida farzandlarning tirik yetim bo'lmasligi uchun olib borilayotgan amaliy tadbirlar aynan ana shu mavzuni o'z ichiga qamrab olgani bilan ahamiyatli bo'lmoqda. Buxoro shahar oila va xotin-qizlar bo'limi hamda 2 sektor hududiga tegishli mahalla fuqarolar yig'ini faollari ishtirokida tashkil etilgan tadbir orqali ushbu muammoli holatlarga yechim izlandi. Unda Buxoro shahar adliya bo'limi, psixologiya o'quv markazi mutaxassislari, oila va xotin-qizlar boshqarmasi hamda oqila ayollar harakati, imom xatib va otinoylar qatnashdilar. Asosiysi, ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalar bilan alohida suhbatlar olib borildi. Seminarlar doimiy o'tkaziladi, lekin bundan asosiy maqsad natija to'rlik. Bugungi o'tkazgan seminarimizda ham mana 4 nafar oilani yarashtirishga erishildi. Ya'ni har bir mana shu oilada bugun hayot belayotgan, ya'ni zuvalasi yasalayotgan bolalarning chala yetim bo'lib qolishini oldini olindi deb o'ylayman. Bugun mana shu oilada bo'layotgan oilaviy shaxslar aro munosabatlarda o'zaro tushunmovchiliklarni oldi olinib, bu seminarda imom xatiblar, otinoyimlar, adliya va mana shu prokuror sektorida faoliyat yuritayotgan jamoa a'zolari, viloyat oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash boshqarmasi xodimlari birgalikda endi nima deydi, bu yilimizda nomi mana bu yil o'sha mustaqillikda O'zbekistonda el aziz, inson aziz degandek, bugun ayolning jamiyatdagi va oiladagi o'rni, bolalar tarbiyasidagi muhim ahamiyatga ega bo'lgan tomonlari oilalarga tushuntirib o'tildi va yaxshi natijaga erishildi deb o'ylayman. O'tkazilayotgan tadbirlarda noxush holatlar yoqasiga kelib qolgan oilalarga ajrim yechim bo'la olmasligini, buning natijasida yosh bolalarimizning ko'ngli o'ksik bo'lib, ulg'ayishi tushuntirib o'tilyapti. Farzandlarning kelajakda yetuk shaxs bo'lishida ota-onalar mas'ul ekanligi bot-bot tilga olindi. Har bir ishning xayrli tugashi esa har ikki tomon oila vakillari, shuningdek mahalla va jamiyatimiz uchun katta yutuq hisoblanishini hech birimiz unutmasligimiz kerak.